Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning payshanba kuni, 24-sentyabr. Bugun biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Qumtepa chorva bozoridamiz. Xudo xolsa, qo'ldan kelgancha video olishga harakat qilamiz aka-ukalarimizning taklif va istaklariga ko'ra. Videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib bu fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videoyimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, like bosib, qo'llab-quvvatlab, podlis saf turasadigan umiddamiz. Qani biz boshladik. Hurmatli obunachilar, mana video syomkamizni boshladik. 3-9 sigirlarimizdan, kichikroqlaridan, ro'zg'or boblaridan. Bolasi xunajincha ekan. Necha kunlik bo'ldi? Bir hafta, 5 kunlik bo'ldimi? 5 kunlik. 5 kunlik. Kindiklari ham tushmayapti hali. 10 litr tepasida sut berar ekan. Oq yelin, ola qora joy chiroyli sigir ekan. 12.500.000 qilishdi ertalabda. Berishmayapti. Yaxshi sigir ekan. Kichikroq ekan, lekin lekin kichina bo'lgani bilan bellari yo'g'on, yerini katta sigirdan ekan, dishlari kattadan. Bolasi xunajincha. 3-tug'ish 12.5 ga bermayapmiz deyishyapti. Sigir zo'r ekan, haqiqiy ro'zg'or bo'lib, tez to'yadigan sigirlardan. Ham tez to'yadi, ham уже 40ida qochib qoladigan sigirlar mana shular. 10 litr atrofida beryapti. 10 litr atrofida. 2-tug'ishdingizmi? İkinci tuğuş sigirlerimizden bolası hunajin, özü yem hunajin eken akamızı etçiye gireken de bana 12.500.000 kılıçtı bunu yem. Bolası neç günü oldu bunu ya? Törünç gün bunu yem kindikler düşmeldi. Bugün yenge tuğulgen sigirlerimiz kup kiripti. 10 ters bir erken bu yem. Kop kora bu yem törsan sigir eken aldar kaları bırkıl. Bunu yem 12.500.000 kılıçtı. Nariga hozirgi olaga qaraganda bu sal ningichkaroq ekan. Lekin tanasiga uzun ekan. Uzunligi. Ham bolasi ham yaxshi, uniki sifatli ekan sal nariga qaraganda. Buni ham 12.500.000 ga berishmayapti. Qancha ozgina qoldi aka? Ozgina bor. Ozgina qoldi. Yaxshi sigir ekan, qora sigirlardan. Yana sigirlardan bormi? Sigirlardan bastan sigir bilan shug'ullanasizmi? Nomeringizni bering. Ishqovozi telefon qilishadi. 90'lı. 584-6802. 584-6802. Alaka geçirirse, akamız pastanın sigirinden şugurlanmış. Hadi. Dokulası. Bakarman akeler bası, yak sigirlerden doğru bir şey. Kırgızistanlı sigirlerden, bana şivit, çaç, gibrit sigirlerden. Sigirlerimizde, ikeler sigir, cübbeke 25 milyon mu? Jupaga 25 million so'rashadi, degan berishmayapti. Bu bolasi novvoscha. U ham novvoscha mi aka? Sutlari nechtadan bo'lardi? 3 litr, 4 litr bu 10 ta beradi. Ha, bu 3 litr, 4 litr. Qochgan qochmagan noma'lum. Tog'da yurgan, qochib qolgan bo'lishi ham mumkin deyshapti. Bu birinchisiga, bu ikkinchisiga. Bu 10 ta beryapti degan. Yelini, oq yelindan. Qaymog'ida to'kaydigan sigirlar mana shular. 5'te 6'ta süt besen, bir çinli kasa da kaymağı beri uğrayalım da kalasa. Bu balası kat top kaptı, şivet geç açışın gibi dediler. 12 yarından kılıç yaptık indi ha. Bunu olsa hiç ağrı kırağı iken, lakin balası yaş kat top kaptı. Bunu balası hem zor eke bana. Bulacak şivetçe. Bu ikinci tokuşu, bu birinci tokuşu eke. 12 yarım milyondan bir işime yaptı. Üçüncü balası mı bu? Ha, bu üçüncü balası iken, uzur kurmadı abunacı. Bu üçüncü balası, bu birinci ha? Bu birinci tokuş iken, bu üçüncü balası iken. Üçüncü mocili yoktu, uzur. Üçüncü balası ve birinci balası. Ha, bunu yan balası zor verirdi canavarına, o vasıca. Sigirlerimizden bu, ikincisi gel mi? İkinci tokuşu balası hunajınca. 7-8'i sütü var iken. 7-8 sütü var. Bolası hunaj. Bolası neç küllü buna? 10 küllü. 10 küllü. Hunajın eken. 14 milyon kem bora. Sınav hakkı belirli orada. Sınavşke belirli orada. Pulunajın eken beri belirli orada. Akemiz sigir satışardı. Pastiyanın tanıyımız. 14 milyon kem bora.
Hali nah qilingan, hozir kelishdi. Bu nechinchi tug'ish? Buning 3-uchinchisi. 3-bola. Xunajina bu ham? Bu ham xunaj. Bolasi xunajin. Bolasi 2-3 oylik bor shekilda. Ha. Shu nechta buni? 8-ta 10-ta bu ham. 8-ta 10-ta oq yelin ekan bu ham. Yelini yaxshi, katta ekan idishi. Qancha bu? Buni 16 deyapti. 16 ham bor. Bolasi novvosga o'xshaydi ekan jonivor, ha, kalalari. Sizga to'yganda. Sizga to'ygan ekan haqiqatan. 16 million kam bor, bu ham narx qilingan yo'q. Nomeringizni bering aka. Yok mu nömeriniz? Haa, telefon nömerler yok eken verişmeli. 16 milyon kem var bunun yine bala hunacında. Bununkini 14 milyon kem var. Hala nakilinge yok. Özümüzü caydarı sigiller. Birinci tokuştan. Birinci tokuş sigillerimizden. Balası değil mi buna? Hunacın balası. Balası hunacınca. Özü kızıl boyama balasını ola toptu da. Sizin işte. Simin firmanı mı? Çiğ yok, küre yok, özel. Çiğ yok. Ha. Özel. Ne var? Sütü neşte buna? Ha? Sütü neşte? Sütü 10'ta. 10'ta sütü var. Yelinlik içine 10'ta verirdi mi? Arkasından 10'ta. Buldu, buldu. Ne, kaçı diyorsun ona? 17. Baha kılıçtı mı? Yok. Baha kılıçken yok. 17. Kem var. Ha, kem var. Yine kaç sizdeki? 17 milyon kem var eken bu. Bu şüvet kimdi ki şüvet? Bola, şüvet bana geldi. Bola sana bir tane var. Zebra. Zebra. Bu şüvette gelir yok ki onu takıp kısa ikisi yok ki kılamız bunu ya. Hani bu neyin ası? Kengi sigillerimizden. Bolası ne olsun yan bu? Neç günlüğü oldu bolası ya? Bolası 5 günlüğü. 5 günlüğü oldu. Bolası ne olsun? Yerini hem zor ege. 15'te sütü kefalat verirse sınavakka. Sınavakka verir mi? Şov bir şov mas. Neçinci tokuş? İkinci tokuş. İki mi üç mü? İki. İkinci tokuş sigillerimiz. 6 kilo iken 15'te süpere de boyu küçük oldu iken yerine edişi cüle kattı iken. 20 milyon bu hava diyoruz. Kaç milyon bu oluşun iyi? Tülü. Kılıç yaptı onu akele. Akele ne? Soğuda buluyor. 17 milyon bir mi yapsın? Bu kâmız pastayan mollarda sigiller zorlanmış aşağıda. Koç. Her bazar 8'te 9'da sigil alıp çıkışardı. 17 milyon kılıç yaptı iken bir işimi yaptı bana. Hadi yerini görürüz. Bolası ben aşın da ovası. Bu ya? Neçinci tokuş bu? Üçüncü tokuş bolası hunacın. Bolası kişi girerken 12'de sütü var eken buna. Kanca bu? Aka kanca bu? 17 yaptı. 17 milyon. Nakılıştı mı? Nakılıştı mı? 17 milyon kem var. Benim zor sigilerken yerinleri cürek attı. Özü kitkine belleri yoğun sigilleri. Ben sigillerimiz toşuna sütü tökeydiken sigilleri. Telefon numarası verin şey. 91 lik. 664. 20. Telegram var ha? Telegram var. Manu var mı var? Betok mu? Ha betok. Bolası ne olası şimdi? Bolası ne olası? Neçinci tokuş? İkinci tokuş. Bolası ne olası? İkinci tokuş. Yaş sigillerden eken. Neçte süper adı bu? 11 litre. 11 litre 12 litre. Kanca narx gördü bu? Endi bu hala. Söz kela cüdek uzun eken ha? 17 litre narx yapsın. Bu ne 17 litre narx yapsın? Zor. Kem var. Gelişlerde narxlar olursa şu aytilgan nomerga aloqaga chiqib olasizlar. Ukamiz sigillarda zo'rlanishadi. Qaysa? Men sizdan. Nechta sigir olishdingiz? 7. Nechinchi tug'ish bu? Bolasi 3-chi tug'ish bolasi xunajin, ham bo'g'oz. Ham bo'g'oz xonada bor. Necha oylik? 3 oylik bor. Bolasi necha oylik? 5 oylikmi? Ha, 5 oylik. Qo'l soldirilgan, garanti. Qo'l soldirilgan 5 oylik bolasi qonida 3 oylik bo'g'oz ekan. Suti nechta hozir buni? 7-ta, 6-ta. 7-ta, 6-ta. Qanchani ko'rdi? Qancha baho aytasiz bunga? 15 million kami bor. Juda arroq ekan bu, ma zo'r sigir ekan ham. 15 million kami bor. Mana shu pashta bozorda hammasi sigir ukamizga kelgan. Aloqaga chiqib olasizlar, dog'ozi yo'lda qilib berishadi. Bozorni bersin uka. Bu jonivor. Zo'r chiqar ekan sut mana, chiqishini qarang buni. Paqirini teshaveradi. Paqirini teshaveradi. Paqirini teshaveradi deyishadi, mana shu napor bilan chiqar ekan. Hammasi zo'r ishlaydi ekan. Bo'ldi, bo'ldi, ko'p sog'may, o'g'il bo'ladi endi. To'rov chiqadi. Bo'ldi. Tegib qo'ysa bo'ldi ekanda. Bo'ldi, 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 gap yo'q. Paqiriz tayin teshaverar ekan mana, soqqaningizda zo'r ekan sizga ko'rsatayman sizga loyim. Hammasi shular. Birinchi tug'ish sigillarimizdan hurmatli obunachilar, mana bolasi novvoschi ekan, 9 kunlik bo'libdi bolasiga.
dehqon akamiz ochibdi. 12 million 200 ming qilishyapti. O'qiydi. Yutali qopdi jonivor. Bolasi zug'olani zo'r beribdi, lekin bolasi novvozcha. 9 kunlik bo'libdi, 12 million 200 ming qilishyapti. Haqiqa dehqon akalarimiz olib chiqishibdi lekin. 12.5 qilishdi hojon, o'sha 12.5 million qilishdi ana. 12 million 200 da 12.5 millionga chiqdi. Bolani novvoz, birinchi tug'un. Birinchi tug'un bolasi, bolani zo'r berib jonivor. Yelini ham oq yelin ekan, rasmidan sutini hali bilingan yo'q ekan. Hozir bolasi emib, hozirgina sog'ishyapti ekan. Lekin shu go'vdasiga beradi xudo xolasa, 10 taga yaqin sut beradi xudo xolasa. Dehqon akalarimizda shunaqa chiqib qoladi, mana zo'rlari foydalanuvchi akalarimdan naqd qilishyapti, 12.5 ga chiqdi hozir. Lekin bozordagi eng katta sigir shu hozircha. 15 ga olsa ham mana sigirda arziydi. Nimaga deganda birinchi tug'ish katta ham yuvosh bolasi novvozcha ham dehqon akamizdan. Gap yo'q. Birinchi tug'ish sigirlarimizdan mana kichkina sigirlarimizdan yosh sigirlardan. Bolasi xunajin ekan mana 10 kunlik bo'libdi bolasiga. Kichkina tug'ibdi bolasi ham jonivor, lekin bolasi yaxshi, yaltiroq. Anaqa jajullari nima bo'lib ketgan emas. Kichkina bo'lgani bilan suti yaxshi ekan. 6 million 500 ming narx qilishyapti. Dehqon akalarimiz olib chiqishdi buni ham mana. Ro'zg'orbob uydagi dasxondagi pochoqlar bilan to'yib qoladigan sigirlarimiz. Zo'r sigir ekan. Mana sut qatiq ichib ichgani bo'lsa bo'ldi deganlar uzr aka. Deydiganlarga yosh sigirlarimizdan 6 million 7 ga bori bo'lmasa berishadi xudo xolasa. Yoshiga yetgan xunajinlardan xunajin bozorga o'tdik hurmatli obunachilar, mana qochmagan qisir 8 million 450 ming so'mga ikkalasi jupa olindi. 84.5 asa yoshiga yetganlari mana. Ola qora o'zimizni shu mesni Marg'ilonning mollaridan ekan. Ikkalasi ham bir xil ko'chatlari zo'r ekan jonivorlar. 8 million 450 ming. Keyingi xunajin buzoqlarimizdan yoshiga yetgandan 4 million 300 ming qilishyapti degan tog'amiz berishmayapti. Bu ham o'zimiz joylari qop qora ekan bu. Yuvosh ekan jonivor. Hozirgi 84.5 ga olingan buzoqlarda ham bor, degan faqat oldi jinday pastroq ekan, orqasi baland. 4 million 300 ming baho qilishyapti. Shu mo'ljallari 4.5 ekan, kelishilmay turishibdi. Bunaqasiga ham sandan kechkaroq ekan. Lekin ko'chati zo'r. Yuvosh ekan. Keyingi xunajinlarimizdan yoshiga yetib o'tganlari 5.5 million baho aytishyapti ekan, hali narx qilingan yo'q, hozir kelishibdi. Bu ham o'sha 4.5 ning atrofida ish bitib qoladi. Zo'r ekan, arqa oldilari chiqqan 40 xunajinlardan. Yoshiga yetib o'tibdi bu. Bu ham o'sha 4.5 ning atrofida 4.5 pastda ish bitadigan xunajin. Ko'chati zo'r ekan, arqalari ham, yelkalari ham keng. Novvoz xunajin, novvoz ko'chatlarimizdan xunajinlarni bo'ldik, qisqaroq qildik. Qo'ylarimiz zo'rlari ketdi, o'shlardan olishga harakat qilib qolamiz, bo'lmasa sotilib ketib qoladi. Yoshiga yetgan mana kichikroq, mana o'ng tarafda turganini 62 qilishibdi, berishmayapti. Yoshiga yetib o'tgan, buni esa tanasi uzunroq ekan, bunisini bilishmaydi ekan, boshqa odam bog'lab ketibdi. Bunisini 62. Keyin yana o'zimiz joydarlar, yoshiga yetganlar. Qancha qildi bu jupini? 12 million 500 ming, ha? Jupini 12 million 500 ming qilishdi. Oloq bittasi jigarrang. Ikkalasi ham yetarli boqadigan ekan, yuvosh o'zimiz joydarlar. 12 million 500 ming jupini qilishyapti. Berishmayapti. Arqalardan ko'rsatsak, ikkalasi ham orqasi chin ingichkaroq ekan, pastroq. Ammo boqsa zo'r o'zgaradi. Bu qanchaga bordi aka? 62 qildim buni ham. 6 million 200 ming qilishdi buni ham. Oloqora o'zimiz joydari. Marg'ilonning mesli mollaridan bular ham. Bu ham jichaning ichkaroq ekan,
yupqaroq novvoschamiz. Lek keng yo'g'on novvoslardan emas. Lekin shular zo'r o'zgaradi, semirishi ham tez. Terisi yupqa, o'zgarishi yaxshi bo'ladi. 6200 ming qilishdi buni ham. Yoshiga yetib o'tgan novvos ko'chatimiz olindi 7 million 600 ming so'mga, yemagan ekan ozgina. Bo'yinlari chiqib qoldi. 76 ga olindi mana. Arqalari yaxshi. Yemagan ekan, eti zo'r ekan. Olindi. Kallasini ham qo'yay mana. $7 million 600 ming. İşte yani buzovlarımız ama 4 aylık 5 aylıklardan 5 milyonga alındı. Allah kara kiçikroq. 3 milyonlik qo'chqonlarda egiladi. 5 milyon so'mga alındı. Mana bunaqa ko'chatlarimiz juda ham qimmat. Bunaqa ko'chatlarni tavsiya qilmayman. 5 milyonga hozir kattasini ham beryapti. Bozorda yaxshilab qarasangiz, yoshiga yetib qolgan novvoslardan beradi arig'roqdan. O'shlarda olsangiz o'zgarish zo'r. 5 milyon so'mda potoriga olishibdi. O'zimiz jaydari. Shvetga chatishib ketgan. Ozgina shvet xonadan bor ekan. Novvoslardan yoshiga yetib o'tibdi. 6 million 200 mingga berishmayapti. Ozgina qolsa berib yuboraman deyapti. Katta ana bo'yi katta, hozirgi 5 millionlikdan ancha katta. Mana shu 5 milliondan olgan ekanmiz. Ustiga 1 million 200, 1.5 million qo'ssa mana uni yemlab olsa bo'ladi ekan. Ozginadagi kurash chiqaradi uje mana. 6 million 200 ga berishmayapti, 6.5 ga bor bormasa berishadi. Ham katta, ham eti bor, ham kurash chiqarish kelib qolgan. Yemlasangiz ham bo'laveradi qishdan chiqarib turib. O'g'li 5 millionlik turibdi. Shuning uchun tavsiya qilardimki, kattaroqni olsa foyda yaxshiroq bo'ladi. Yosh ko'chatlar qimmatroq, o'zini yukiga ham turishiga qaraganda qimmat sotilyapti. Yoshiga yetgan yo'q, shoqlari o'sib ketdi-yu. Yoshiga yetgan yo'q deyshabdi egalari, lekin yoshiga yetgan bo'lsa kerak, meni fikrimcha. Keyingi oyga 53 dan qilyapti-a, 10 million 600 ming. 5 million 300 mingdan qilishyapti ekan, kichikroq, kaltaroq novvoslarimizdan. Shu tez semiradi, yesa semiradi. Ha jonivor. O'sishi juda qiyinroq bo'lishi mumkin, lekin semirishi juda tez. Bu gaz qancha bor aka? 4.5 dan qilishyapti. Kichikroq novvoslar 7-8 oyliklardan. 4.5 milliondan 9 million qilishyapti ekan. Ko'chatlarimiz. 4 million 500 dan bu kelasini, 5 million 300 dan narigi kelasini qilishyapti. Har birini. Mana mana shu akamiz 91 qilishyapti ikkalasini. 4.5 ga qo'shdi yana. Bering aka endi. Hopda ekranga qarab qo'ymasiz, rozimisiz? Ha, kimdan to'ta qilgan? Kishpish bo'lib bunday qiling, mana bularni ham oling endi. Masharaf. O'g'ri dadasi ham o'shanda. Hazirlashmayman aka. 9 million 100 ming qilishyapti, berishmayapti. Qo'shing endi. Ha, chekdim. Chekiga kelisharmaysizlarmi endi? Ha, kelishinglar endi. 4 million 550 dan bo'lyapti. Bering aka. 50 ming 100 mingga talashmang. 3 oylik bo'g'oz qo'ylarimizdan qo'y bozoriga o'tdik, hurmatli obunachilar. Mana qisqori qo'ylar mana. Ko'kraklari katta, mana simjun qo'ylarimizdan. Ikkalasining jupiga 34 qilishyapti ekan, berishmayapti. 3 oylik bo'g'oz ekan. Shu o'ng tarafdagi suvda toza ekan. Qisqoriga tortyapti, tozarog'iga. Ikkalasi ham bo'g'oz. 3 million 400 ming berishmayapti. Jichapdan ham bitta mahal aka. Xudo xolasa. Tishlar nechta dedingiz? 2ta, 4ta dedingizmi? 4ta, 2ta. Bunisi nechta? Bunisi 4ta, bu nag'iz 2ta. Yana bo'lami? Bo'ldi, bo'ldi. Tug'magan aka. Bo'g'oz lekin, ha? Bo'ldi, 3 million 400 dan berishmayapti jupini. Bozorni bersin aka. Bo'g'oz qo'ylarimizdan Qirg'izistonnikimi bular?
Qirg'izistonda qo'ylardan mana sariqlardan ham bor ekan mana xolaganlarga rasvetkalari sarig'idan siz sarig'idan qorasidan siz necha oylik bo'lasiz? Oldi 3 oylik. Dekabr tug'adi. Oldi 3 oylik, orqasi 1 oylik, 1.5 oylik qo'ygan. Nechchi nechta qanaqa bular? 2 yashar, 4 yashar. 2 yashar, 4 yashar. Narxi? Sotilgan narxi qanchadan bo'ldi? 2 milliondan so'z bo'lyapti. Optimga? Optimga 2 milliondan so'z bo'lyapti. Katta qo'ylar ekan mana. Orqalardan ko'rsating. Hisoriga chatishgan, lekin toza hisori emas, gibrid. Chatishib ketgan. Tojikiston, Qozog'iston edil boylari. Çatışıp gitken. Hopkeş, nomeriniz birazcık mı? 91'lik. 328. 88. 87-17. 87-17. Bu kamız, Kokan genç kaldılar. Koçkarlar, şuna kadar yine böyle koyular da uçuşlar. Allah'a geçip orasılar. Sarı koylarımızdan, soluklarımızdan ve koçkarlarımızdan. Koçkarımız ne yaşar ki bu? Mesela 1 yaşar bu. 1 yaşar bu, 2. Ha? Nar qilishdi menga buni? 3 million savdo qilishdi. 3 million savdo qilishyapti. Ekitchi ekan, ha, bo'ldi. Haqiqiy hisori qo'yimiz buni, ha. Tanasi buyg'on ekan suyaklari, sog'ligimiz bo'g'ozmi aka bu? Sog'lig. Egizchi emasmi bola mana shu? Egizchi. Nari qashqasi egizchi. Mana u yerda tug'ilgan. Bu egizchi mana, ha. Hisorlar mana. Necha oylik bo'lsin, xudo xolasa bular? 2 oylik bo'g'oz, ha? Zo'r ekan. Bunisicha. 2 oyga borib tug'adi. 2 oyga borib tug'adi. Qancha narxi? 2.5 ga beradi. Qashqanimi? Qashqani 2.5 ga berishadi. Bunisi necha? 2.5, Qashqa 20. Bunisi 2.5, Qashqa nechchi? 22. 22. Ha, bu qo'y ham qo'chqar ekan, ha? Nechchi bu ham? Bu ham 2 ekan. Edilbay ekan, u sariqlardan. Edilbay. Ha, benim katta qo'chqor ekan. Ko'krakli, tuyoqlari ham baqvat yo'g'on ekan. Buni qancha qilishdi? Buni aka 3.5 deyapsiz, kami bo'ldi. 3.5 bilan kam bor ekan buni ham. Aka telefon nomeringizni aytib oling, aka iltimos. 109-90-90. 90likmi? 109 a? 400. 439 deyishdimi? 409-90-90. Aloqaga chiqib olasizlar. 409-90-90 raqamiga telefon qila olasizlar. 5 bolaga ham chiqishadi bu akamiz. Mana so'rovlarimiz Edilbay so'rovlaridan so'raganlarga 2 ta kelibdi mana zo'ridan. Necha oylik bo'g'oz aka, xudo xolasa bular? Bular shu noyabrda oxir tug'adi aka, xudo xolasa. Noyabrga o'tib tug'adi oxiriga. Qanchani ko'rdi? Bular 3.5 million qiladi, 2.5 milliondan. Uchalasini bitta joyga, ha? 1.300 ming qilyapti bolasini. Bolasini 1.300 ming, uchalasini 7.5 millionga bermayapsiz. Tishlari nechtadan? 4 yashardan endi o'tyapti. Mana juda katta qo'ylar ekan. Mana qo'ylarga qaraganda ham kattaroq ham yenli. 7.5 millionga berishyapti. 7 ham bor ekan. Bo'yi ham bor ekan. Aka yana bo'lgan bulardan topsa bo'ladimi? Nomeringizni berasizmi iltimos? 91lik. 91lik. 206. 206. 76. 76. Marg'ilondansa shu yerdan? Ha, Marg'ilondan. Shu yerdan Marg'ilon tashlaqdan akamiz aloqaga chiqarsan. Bora yana. Xudo shunaqalardan bor ekan qilib berishadi. Qo'chqarchami? Sog'liqcha. Sog'liqcha mana. Arroq sog'liqchamiz olishdi dehqonaga 600 mingga. Sotildi mana. Ay ko'tarib olgan. 600 ming. Bularimiz qanchadan? Buni ham 600 ga berib yuborasiz mana uni chekadan bu tarafdan. Qo'chqor, ikkosi qo'chqor. Uchosi qo'chqor, bitta sog'liq qoldi. Narigini 9 qilishyapti, ana uni 1 million qilish chekadan qo'chqorlar. Mana uni. Nimaga bu xabab xabab qo'yibsiz? Qo'shiqchina. O'zi enalari tashlab ketganda o'shuncha xab bo'lishyapti. Xab bo'lishyapti. Yana borib qo'zlardan topsa bo'ladimi? Ha? Qo'zlardan topsa bo'ladimi yana? Ular yoshlardan? Ha, bo'ladi. Ha? Hozirda 600 ming, 700 millardan topsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Nomeringizni ayting. 650-43-46. 91-li, ha? 650-43-46. Aloqaga chiqarasizlar ukamizga. Bozoringizni bersin. Toylarimiz ham kiribdi, hurmatli obunachilar, bir 10 tacha toy kiribdi. Toylardan ham syomka qilib qo'yamiz. 4.5 milliondan qilishibdi, berishmayapti buni. Toylarimizni. Ikkalasi ham ayg'ir ekan. 6-7 toylik toylarimiz. 17 ga berdim. Yo, 25 kam bo'ladi, boshqa.
Nargisi zor ekan, bo'ynilari yo'g'on ekan, ham bo'yni uzun ekan. Buni ham yaxshi sarrarroq ekan. 4.5 million qilishdi. Bu ikkalasini 4 million 200 mingdan qilishdi. Jichcha kichiroqlar. Bular ham erkak toylar ekan, ayg'irlar. Bularda yungi nargi hozir ko'rsatgan toylarga qaraganda yaltiroq, silliqroq ekan. 4 million 200 mingdan 4.5 dan bo'lsa berib yuboramiz deb turishibdi. Toylarimiz. Berasmi nomeringizni? Ayting. 91. 91li. 124. Qancha? 48. Aloqaga chiqsa 4 ta toyimiz ham o'sha ukamizdan ekan. To'raylik toylar, hammasi ayg'irmi? Bitta baytal bor ekan, 8 milliondan kam bor deb turishibdi. Na qilishdi o'ntaqa buni? Baho qilishdi. Qanchadan? 4 million 100, 4 million 200 har xil narx qilishadi degan. 8 millionlik otni, 8 ming dollarlik otni bolalardan deyshapti. Chortoq tumanidan ekan akamiz. Baytal qaysinisi ekan endi buni? Mana shunisi baytal ekan. Ikkala qora bu ayg'irlar. Baytali nimaga qaraganda jichcha kattaroq ekan. 4 million 100, 4 million 200 ming narx qilishapti ekan. To'g'ri, bu ham sizdanmi? Necha yashar bu? Qancha qilishdi uni? So'radim, narx qancha deyapsiz? 7.5 million aka. 7.5 million. Bunisi necha? 8 million aka. Buni 7.5 million, har narx so'ragan ekan 7.5 million, yoshiga yetgan to'ylar. Bunisiga 8 million narx aytishadi degan. Yoshiga yetgan sog'in sog'liqlar bormi? Ayg'ir to'ylarimiz. Tog'amizda 2 ta, 4 ta, 6 ta otib kelishdi. 4lik. 94lik. O'sh toylarning egalari nomerlari 94lik. 277. 277. 2765. 2765 aloqaga chiqarasan tog'amizga. Qirg'izistonnikimi? Ha, Bishkek. Qirg'iziston Bishkek Qo'chqor qo'zilaridan. Narx qanaqa aka bularda endi? 6-2 sotgan narxingiz. Optimga qanchadan berasiz endi aka? 16 dan bersa beraveramiz. Optimga. Gibrid qo'ylarimiz sotishgan. Telefon nomeringizni berasizmi? 90 li. 790 mı? 794-94. Aloqaga chiqarasan. Echkilarimizdan ikkalasini jubiga 3 millionga berishmayapti. Yana bola ekan, bu bolasi narigi enasi. Bo'g'oz menasi? Bo'g'oz emas, suy. Qancha sut beryapti? Qancha sut beryapti? Bir chinni? Echkilarni echkidan. Bir chinni sut beryapti degan. 3 millionga bermayapmiz deyshadi. 3 millionga zo'r. Toshkentsiga bo'lsa kerak, ha. Toshkentsiki, o'sha echki qulog'i kichikroqlardan ekan mana. Ay, katta qo'chqorlarimizdan. Qancha? 5 million nechta tishi buni? Nechta tishi? 6 ta. 6 tish qo'chqorlarimiz Edilbay sifatlaridan. 5 million qilishdi, berishmayapti. Juda baqvatman. Bo'ynilari ham bir qarich kelar jonivor. Ko'z tegmasin. 5 millionga berishmayapti. 6 ta. Aka, Qirg'iziston qo'ylaridanmi? Nechtadan bo'lardi? 3 dan kam bor. 3 milliondan kammi? 2 tish ekan qo'chqorlarimiz, Qirg'iziston qo'chqorlaridan. Mana vertolyot dumbalaridan so'raganlarga. Albatta hazil, yangi obunachilarimiz tushunmashi mumkin. Bitta ikkita obunachilarimiz bor, vertolyot dumba, raketa dumba deb aytib turing deyishadi, o'shanga hazil qilib aytib turamiz. Noto'g'ri tushunmaysizlar. 3 milliondan kam bor 2 tish Qirg'izistonni qo'ylaridan, qo'chqorlaridan. Aka, nomeringizni shunday aytib olasizmi iltimos? 91 li. 398 51 59. Akamizda pastdan yana qo'chqorlar bor. Manaqa yirik qo'chqorlardan tosh nimaga ko'p chiqishadi Qo'qonga.
nasilchilikka so'ygani, marosimlarga bo'lsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Mana qo'chqonlarimizdan mana. Bular ham Qirg'iziston qo'chqonlari. Ola qo'chqonlardan kim ko'rgan mana. Oyoqlari ham jonivor oppoq ekan. 4 million 600 ming qilishyapti ekan. Bunisini narx qilingan yo'q ekan. Bunisi yemli degan ekan. Nechchi nechta bu aka? 2 yashar. 2 yasharmi? 2 yashar qo'chqonimiz jonivor ola ekan mana. Molni rangiga o'xshagan juda chiroyli. Ola qora. 46 dedingizmi? Buni 46 qilishyapti. 46 qilishyapti, berishmayapti degan. O'zi turishi ham chiroyli ekanda, figuralari ham, oyoqlari ham hamma yo'q o'ziga yarashgan ekan. 4 million 600 ming so'mga berishmayapti. Bu tarafda arzonroqlar bor ekan, hozirgi aytgan akamizniki. Bular 2.5 milliondan kam bor ekan. Bular ham ikki tish faqat ariqroqlari. Toza hisori qo'shqonimiz kelibdi, bitta mana hamma yo'g'i o'sha simjundan ekan, simjun deb qo'yishar ekan mana juni qattiqdan. Chitotda ekan, rasi yemli degan, qo'yga qo'ysa ham bo'ladi, juda unaqa semiz ham emas, bo'sh yurgan qo'shqon ekan. 3 million 300 mingga berishmayapti. Mana dumbalari ham zo'r ekan. Juda unaqa ariq ham emas, semiz ham emas. Xullas yemli degan qo'chqon. 33 ga berishmayapti, kelishmaydi shu. 3.5 atrofida bo'lsa berishar ekan, xudo xolasa. Uyda bormi aka bundan yana quloqlari ham butun ekan jonivorlar. Nomeringizni berasizmi? Telefon nomeringizni? Ishqvozi borda bularda. Bering iltimos. Nechili? 91li. 91li. 123. 123 12 23 21. 12 21. Bo'ldi, rahmat aka. Aloqaga chiqarsizlar. Uyda yana shunaqa sortlardan bor ekan, yoshroqlardan shunaqalardan bor ekan. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha.